Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Vodiy Obzor kanali nashr obunachilari. Bugun biz Namangondamiz. Umidjon akani xonadoniga uylarga sayohat loyihamiz olish uchun yetib keldik. Akamiz o'zi uchun yashash uchun uy solgan ekan. Juda ham chiroyli qilib 5-6 sotli joyga Namanganda sentri. Hozir sizlarga uylarda qanaqaligi, nimalar ishlatgan, qanaqa qulayliklari bor. Shular haqida ma'lumot beramiz. Videoroligimiz juda ham qiziqarli bo'ladi. Siz uy olmoqchi bo'lsangiz ham, uy qurmoqchi bo'lsangiz ham, siz chet eldamisiz? O'zbekistondagi qulayliklardan, O'zbekistonda hozir uy qurishda nimalar ishlatilyapti? Shulardan xabaringiz yo'qmi? Unda albatta bizni videoroligimizni tomosha qiling. Sizlarga juda ham qiziqarli videorolik taqdim etamiz. Albatta videorolikni ko'rishdan oldin kanalimizga obuna bo'lib qo'yasizlar va kommentariyada qaysi viloyatga borib uylarda yoritib berishimizni kommentariyada yozib qoldiringlar. Xudo xolasa biz qo'limizdan kelgancha yoritib berishga harakat qilamiz. Qanaqasan Ujon aka? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Birinchi bo'lib manzilimiz haqida tanishtirsangiz. Sardobaga yaqin Dambog deydi. Manzil aniqrog'i Dambog mahallasi, Oqyer ko'cha, 17-chi uy. Aytuvchi. Demak, Sardobaga 3 km. 3 km chiqib chiqmaydi. Center joy. Qulaylilar shunaqa 5-6 sotli dedingiz-a? 5-6 sotli. Mana uyni ko'rsatib o'tamiz bir qator. Tak bir patara bo'lgan. Mol pastida ham yashasa bo'ladi. Pastda polni podval bo'lgan, yarmini bo'g'ib, ikkita xonani kledovka qilib qo'yganman. Bu yonni o'tirib, bemalol ovqat pishirib, o'tirib ovqatlarni o'tiradigan xona qilib qo'yganman. TV'da birinchi xonani mehmonxonaga mo'ljallaganman. Qolgan ikkita xona spalniyaga mo'ljallangan. Yosh oila uchun mo'ljallangan. Uyda alis qilib, ikki xona alohida qilib qo'yilgan. Uchta xona alohida, birinchi xonani mehmonxonaga mo'ljallanganman. Lensani mana bu yerini hozir hammom qilib qo'yilgan. Hammom, mana bo'g'ib turib, hammom qilib qo'yganman. Bemalol kirib, ko'rib, hamma yog'i ko'rishinglar mumkin. Hozir bo'lmasam o'zi to'xtatib, sekin ko'rsatasiz. Bemalol. Mehmonxonadan boshlaymiz. Mehmonxonadan boshlaymiz. Xo'p, mana azobnachilar ko'raveramiz. Lezinsadan chiqish. Qancha bo'ldi qurganingizga aka? 2010 yildan boshlab quramiz. 2010 yildan beri bitkizib sekin-sekin etap-etap kelyapti. Ichidagi mebellarni ham o'zingiz saqlagansiz, to'g'rimi? Qani, bismillahirrohmanirrohim. Qani, kiraveramiz. Demak, uydichi jitka bo'y. Tepasi nima? Patolok. DVP. Ha, DVP'dan bo'lgan. Mana bu tomonda mana oyna bor ekan. Oyna Akfa. Ya'ni bemalol mehmonxonada tak bu ofis qolsa ham bo'lar ekan. Juda ham zo'r. Bu tomonda ham oynasi bor ekan, bu tomonda ham oynasi bor ekan. Razmerlari shu 3ga 3.10ga 3.5. 3.10ga 3.5 xona ekan. Eshiklarimiz qanaqa? O'zimiz oddiy oddiy taxtadan qilingan. Oddiy taxtadan qilingan ekan uyimiz. Xo'p, bo'ldi. Bemalol buni ham Akfadan qilishlar mumkin. Hozir mana Akfa ham moda bo'lyapti. Buni ancha bo'lib shakliga qildirganingizga bu. Ha, o'shanda 2010 yilda. 2010 yilda shu pasollar moda bo'lganda, to'g'rimi? Bo'ldi. Bu qanaqa xonamiz endi? Bu ham bitta xona qilib qo'yilgan. Demak, bu xonada hozir hech kim turmaydi. U bu narsalarni qo'yib turibsizlar, to'g'rimi? Bu yer ham qizil rangda jitka bo'y. Ha, shu joyda aytib o'tamiz. O'zbekistonda hozirgi vaqtda jitka bo'y juda ham ommalashyapti. Chunki endi qulayliklarni aytib o'tamiz. O'zimiz jitka bo'y chiqarmaymiz, lekin qulayliklarni aytib o'tamiz. Bu issiq bo'ladi. Ya'ni orqaga yostiq qo'ymasdan ham suyanib o'tirsa issiq. Shaxsan o'zim ham jitka bo'yda bo'lgan. Hali patologlari bitkizilmayapti. Shunaqa. Endi keyingi xonani ko'ramiz. Bu ventilyator ekan. Baryerimiz ham shu 2013 yilda moda bo'lgan baryerdan ekan. Travertin devolimiz. Ana. O'g'lim yotoqxonasi. O'g'liz yotoqxonasi. O'zgartirish kiritib, xohlagan xonaga o'zgartirsa bo'lar ekan. Tepalari ham, patologlari ham hali to'lib bitkizilmadi. O'zingizlar hozir qaysi xonada turasizlar? Pastda turasizlar? Yo'q, beyga hozir ko'p narsani olib chiqib ketdi, u yerga hovliga, beyga sochish maqsadida olib chiqib ketdi narsalar. Olib ketildi.
Bir satış masalarda köpte sana alıp çıkıyor. Boşet koydu, az güne türüp tuğalarsın. Ha, şimdi ısıtış tüzümleri sana. İstiş tüzümleri gaz kışın yazın. Bir yerde doyum gaz. Gaz, doyum gaz. Aha. Svet üzlüksüz. Atapleni kılıngam? Atapleni kılınmına, türüp alıp ki, her bir tahanege türüp alıp ki koyulgam. Her bir tahanege türüp alıp. Gazı alıp ki koyulgam, her bir tahanege. Bu hudutta doyum gaz bulan. Doyum. Zor. Şunaqa. Uyda qurilishida xom g'ish bilan pishgan g'ish ishlatilgan. Aralashgan, ha, aralash ishlatilgan. Aralash. Bo'ldi. Kela boramiz. Xo'p, bu xona ikkitali ekan. Bitta eshidan kirib bu tomon yotkazib qo'yilgan. Bu yerda mana istaydigan joy qo'yilgan ekan. Gaz. Yosh kelin kuyovlarga manjalab qo'yilgan. Ha, to'g'ri. Zo'r bo'lar ekan. Uy berayotganda bu yerda bemalol xohlasa yoki xona qilib oladi. Xohlasa mehmonxona qilib olishi mumkin. Shunaqa. Bu yerda mana ikkita derazasi bor. İkide derece. Ha, bu tamamen televizör koysa bularken. Patoloylar hala toluk bitkizilmeyken. Haklayanızda misal hala siz Özbekistan'da tünkü fon bilen dekorda aralaştırıp zor patoloku veriş yaptı. Bu endi cüte köp üylerge var yanımız için özümüzü tecrübemiz. Dekor bilen tünkü fonda aralaştırırsa cüte hem çıralı sürüptü de hala siz ne dedi? Gipse karton koysayan bulandı. Xo'p. Endi sotaman dedi-ku. Mabodo sotilsa buni ichidagi hamma narsasi bilan birga ketadi? Yo'q, olib ketiladi. Polni 2-chi etajgacha beton bilan bo'lgan. Beton bilan, ha? Baland beton. Ha, beton bilan bo'yib. Keyin 2-chi etajni qurish boshlangan. 2-chi etaj sekin qurish. Akamiz aytish bo'yicha ma'lum bir sabablarga ko'ra sotmoqchi ekan. Xo'p, bog'cha, poliklinikalarga qanaqa uzoq yaqinligi maktablarga? Maktab 100 metr. Maktab 100 metr. 4-chi maktab beydan 100 metr chiqadi. Poliklinika 500-600 metr chiqadi. 600 metr. Bog'chamiz. Bog'cha ham 500-600 metr. O'sha poliklinika yonida bog'cha bor. Yaqin o'rtada. Bozorimizga 3 km. Bozor 2,5 km chiqadi. Hamma yerda o'tasiz. Bey dush ro'q qo'yilgan. Ko'ramiz. Dush ro'q qo'yilgan. Mana. Dushda o'tamiz. Bu yerdan xola yanada qilib remont qilib olsanglar ham bo'lar ekan. Issiq sovuq suvlari? Bor. Restoran qo'yib. Restoran qo'yiladi. Gazxonadan keladi. Gazxonadan. Issiq sovuq suv bor. Issiq sovuq suv kelar ekan. Xo'p. Bu xonada hozir o'tiradigan xona qilingan, kirib ko'rishingiz mumkin. Mana rohim. Bu tomonda oshxona qilib qo'yilibdi. Oshxona svet yonadimi? Yo'q, o'chib qo'yilgan. Ha, svet yonadi. Bu tomon ariston qo'yilgan oshxona. Xaladelnik turadigan joy bu tomonda mana bemalol yotadigan xona. Xolasa bo'lib oladi. Xolasa bo'ladi. Xolasa bo'ladi. Lekin patoloyni qilib patoloylar mana chiroyli dekor deb bo'lgan ekan-a? Dekor plast. Mana. Bizi obunachilarimiz orasida Namanganlik akalarimiz, opalarimiz ham bor. Xohlasanglar tavsiya qilamiz bu uyni. Chiroyli, menga yoqdi. Endi o'sha planlar bor. Shuningcha sotilyapti. Shuningcha sotilyapti. Bu tomonni ko'rsatsak bo'ladi. Ha, mana ko'rsatib o'tadi. Mana. Qo'l yuvish uchun qo'yilgan ekan. Zo'r. Agarotimizda uzum mevalar bor ekan-a. Yana qanaqa mevalar bor? Bexi, olma bor. Bexi, bodom bor. Olvali, gilos. Sharoitimiz bu tomonda, hojatxonamiz bir joyda. Kladovka qo'yiladi yana narsalar. Yana bitkazilsa xona qilib olsa bo'ladi. Ha, bitkazib narigi xonalarga qilib xona qilib olsa bo'ladi. Bu yerda madichida keramas buyumlar turadi. Keramas buyumlar. Qayerda? Ombor qilib qo'yilgan ekanda. Bo'ldi. Shunaqa bir qator tashqaridan ham ko'rsatib o'tamiz. Devorlar esa balat qilinibdi. Devorlar esa baland qilinibdi.
Endi bu yerda odam o'zi kiradigan kichkina vaqt bo'lar ekan, bu tomonda katta mashina kiradigan joy. Zo'r, rosa planda zo'r olgan ekansiz. 5-6 sot dedingiz-a. Ana. Bu yerdan suv kiradigan anaqasi bor ekan. Bu yerdan suv o'tib turar ekan-da. Agar ana bu tomonda katta ko'cha, katta ko'chadan sekin kirganda o'ng qo'ldagi mana shu burchak holatdagi uy. Aziz obunachilar, bugun mana Namanganga o'zimizni ishlarimiz bilan kelib, akamizni xonadoniga tashrif buyurib, akamizni xonadonlarini ko'rsatib o'tdik. Agarda siz Andijondami, Farg'onadami, Toshkentdami, qayerda bo'lishingizdan qat'iy nazar, kommentariyada yozib qoldiring, qayerga yana sayohat uyushtiraylik va qanaqa uylardan chiqaraylik. Bu maqsad bu uyni sotish emas. Maqsad chet elda yurgan yurtdoshlarimizga O'zbekistondagi uylarda proyektlarini ko'rsatish va yangilik nimadir qilmoqchi bo'lsangiz, shuni ustalarni ham topib berishga harakat qilamiz. Bizni kanalimizdan yiroqlashmanglar. Kanalimizga albatta obuna qo'yishni unutmanglar. Sizlar bilan Vodiy Abzor jamoasi bo'ldi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.